Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Barchalaringizga Amerikadan sog'inchlik salomlar yo'llaymiz. Azizlar, barchalaringizni ulug' bayram O'zbekistonimizning mustaqil bo'lganligini 29 yilligi bilan chin dildan o'zim nomimdan va Chicago O'zbek Amerika assotsiatsiyasi a'zolari nomidan qizg'in tabriklayman. Barchalaringizga sog'lik, salomatlik, oilaviy totuvlik, ishlaringizga xayr barakatlar tilayman. Hurmatli yurtdoshlar, biz chet ellarda istiqomat qilayotgan o'zbekistonliklar vatanda bo'layotgan voqea hodisalarni katta qiziqish bilan kuzatib boramiz. Vatanimizda bo'layotgan ijobiy o'zgarishlarni eshitib, bilib, biz xursand bo'lamiz. Azizlar, yana bir bor barchalaringizga bayram muborak bo'lsin. Yurtimizdan har doim yoqimli shabadalar esib tursin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin.